La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Lahul mulk. Lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir. Biz mana kuniga 100 marotaba takrorlashga buyurilganmiz sunnatda. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim kuniga 100 marotaba ushbu zikrni qaytarsa, qiyomatda undan yaxshiroq amal bilan hech kim kelmadi dedilar. Va kechgacha shaytonlar unga yaqinlasha olmaydi. Va bu zikrni kim 100 marotaba etsa, 10 ta qulni ozod qilgan ajr beriladi. 100 ta hasanot yoziladi, 100 ta sayyiot o'chiriladi. Shunaqa ajrlar va'da qilingan zikr. Nima zikr bu? La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Lahul mulk. Lahul mulk va lahul hamd va huwa ala kulli shay'in qodir. La ilaha illalloh vahdahu la sharika lah. Allohdan o'zga ilohlikka haqli hech kim yo'q. U yakka iloh, uni sherigi yo'q. Lahul mulk. Mulk uniki deyilyapti. Kimdir agar nimaga ilohlikka hech kim haqqi yo'q, boshqa nimaga boshqa ham qonun chiqarishga nimaga haqqi yo'q, nimaga boshqalar ham nizom o'rnatishga haqqi yo'q desa, lahul mulk deymiz. Chunki mulk uniki. Mulk nima edi? Butun olam, ichidagi butun maxluqotlar va shu jumladan bizni o'zimiz ham, butun insonlar Allohning mulkimiz. Lahul mulk, faqat uniki deyilyapti mulk, boshqa hech kimniki emas. Va lahul hamd, va butun hamd, maqtov Allohga. Ya'ni bizga keladigan nimaki yaxshilik bo'lmasin, biz boshqalarni maqtab urinmaylik. Yo'q. Allohdan keldi bu yaxshiliklar. Shuning uchun maqtov Allohga degan. Shuning uchun nimaki hayotingizda yaxshilik ko'rsangiz, alhamdulillah deng. Allohga hamd eting. Allohga maqtovlar bo'lsin. Boshqasiga emas. Boshqalarni Alloh sababchi qildi, lekin asli o'zi maqtov Allohga. Chunki u mulk egasi.